Dushmanlarni kuydiradigan oyoq kiyimlardan keldi Soliha butikka. Ko'rishinglar mumkin, bu yilgi trenddagi ranglardan yaltiroq золотистый rangi, подошва lari shunaqa qulay, teglari ортопедический. Xuddi shu тапочка mizni ko'rishinglar mumkin. Kumush rangi, bu ham eng trenddagi ranglardan, X-образный, poshnalari ozgina balangina, ko'ylaklar bilan shunaqa chiroyli turadi, yumshoqqina. Bu ham ортопедический стелька larda тапочка mizni ko'rishinglar mumkin. Onajonlar, buvijonlar uchun ham juda qulay, yumshoqqina. Poshnalariga ham ahamiyat beringlar. Yoz uchun ochiq ranglarda тапочка larimizni ko'rishinglar mumkin. O'zi ustida xuddi jiddiy gullari bor, сеточный ga o'xshaydi. Teglari ортопедический, ozgina poshnalari ham bor. Juda qulay, oyoq og'ritmaydi, rezinkalari ham bor. Haligi jiddiy gulli тапочка miz ham серый rangi, bu ham trenddagi ranglardan. Usti xuddi сетка ga o'xshaydi, teshuv teshuv havo almashib turadi, terlatmaydi oyog'inglarni. Juda qulay, sal poshnalari ham bor, oyog'inglarni og'ritmaydi. Suvchiligiga borishga oyoqda nima kiyaman deb o'ylayapsizlar, shunaqa тапочка larimiz kelgan. O'zini xuddi брошка ga o'xshagan, kristal toshlar bilan bezatilgan, кожа, bular ham Turkiya mahsuloti, ортопедический, ozgina kichkinagina poshnachasi bor. Mana, onajonlar, opa singillar, sizlar uchun juda qulay, qora rangga sevuvchilar uchun shunaqa X-образный, bu ham ортопедический стелька, Turkiya mahsuloti, натуральный кожа. Yozgi yorqin ranglarda, sal poshnasi bo'lsin, bo'yim sal balandroq ko'rinsin, ko'ylaklar ham chiroyli turadi deganlar uchun shunaqa золотистый yaltiroq ranglilari kelgan. Подъём i bor onajonlar uchun rezinkalari ham bor, juda qulay, ортопедический bu ham. Ko'rib turganinglardek, yaltiroq тапочка mizni bu серый rangi, eng trenddagi ranglardan, yumshoqqina, oyog'inglarni og'ritmaydi. Bu тапочка miz ham ko'rishinglar mumkin, yorqin ranglarda, yaltiroq ranglarda, juda qulay. O'zini kichkina katta qilib qo'yadigan липучка lari ham bor. 30 dollardan boshlanadi. Размер larimiz 36, 37, 38, 39 gacha. Подъём i bor onajonlar, buvijonlar, sizlar uchun shunaqa тапочка miz qora rangda, sizlar sevgan, teglari массажный, poshnalari ham bor, oyog'inglarni og'ritmaydi, yumshoqqina, yoz oylari uchun ayni muddao. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, sizlarni Soliha butikda kutib qolamiz.